avtomobili 1984 yılda ishlab chiqarilgan ekan. Bu Vayendida aka bu. 8 ming dollar deyapsiz. Kami bor. Kelishtirib beramiz. Kelishtiramiz. Variantga bir oy muddatigacha beramiz. Barterga kelishaveramiz. Mana mashinani yurish holatlari. Aka buni pulini nech bilyapsiz hozir mashinani? Xudo xolosa. Afarmli ham bo'laveradi, generalni ham bo'laveradi, hammasi bo'laveradi. Faqat naqd bo'lsa 12.000 13.000 atrofida kelishamiz, ha? 13.000 teparoqda. 13.000 dan teparoqda kelishamiz do'stlar. Telefon raqamimiz qoldi. Avtomobili 1983 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Zavodskoy Samosval deyapti. Avvalambor assalomu alaykum. Aziz YouTube tomoshabinlari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalarim, sog'-salomatmisiz? Bugun 2021 yil 7 fevral haftaning yakshanba kuni do'stlar. Biz Namangan avtomobil bozoriga keldik. Bu Namangan avtomobil bozoridan katta pul topollardan videorolik qildik. Hozirgi videorolikimiz juda ko'p videorolik qildi, xudo xolasa bugun hammasini bitta-bitta qo'yib boramiz. Sizlarga taqdim etadigan videorolikimiz katta pul topollar GAZ 53 zil avtomobillari bo'ladi do'stlar. Ko'ringizlar, videorolikimiz yoqsa bitta-bitta qo'llaringizni qoldirib ketasizlar. Kanalimiz yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha va tugmachasini bosib qo'ysangiz, siz bizdan chiqadigan videoroliklarni birinchi bo'lib siz ko'rasiz do'stlar. Qani videorolikimizni boshladik. Bizni kanalimizni qo'llab-quvvatlab turgan, like bosib, kommentariy yozib turgan aka-ukalarimizga kattakon rahmat deb biz videorolikimizni boshlaymiz. Qani bo'lmasam ketdik. Assalomu alaykum do'stlar. Mana biz xudo xolosa Namangan avtomobil bozoriga keldik. Namangan avtomobil bozoridan pul topar, katta pul toparlardan boshladik xudo xolosa. GAZ 53lardan 1990 yilda ishlab chiqarilgan Bartavoy ag'darada Samosval. Samosval qilingan 1990 yilda ishlab chiqarilgan hadoylar motorlari yaxshi ekan. Ha, motorlari yaxshi. Yog' yemaydi. Motor yog' yemaydi, hamma joyi sozlayapti. Hozir bir qator ko'rsatib o'tamiz do'stlar. 4 ta metan gaz balonimiz bor. Aka buni padonni ko'tarishlari qanaqa? O'sha Samosvalga o'xshaganmi? Bir xil yuk ko'taraveradimi? Nechta tonnagacha ko'taradi? 10 tonnagacha ko'taradi. 10 tonnagacha ko'tarib ag'daraveradi. Silindrlari anolari bir xil, ha? Zillik qo'yilgan. Balonlarimiz yaxshi holatda. Orqa tomondan ko'rinish holatlari, GAZ 53larda. Yonga eshigi ochiladi bu, temir qilinmagan ekanda, ha? Temir qilinmagan xolos. Mashinani hammacha so'z holatda, orqa tomondan ko'rinish holatlari, yon tomondan ko'rinish holatlari do'stlar. Balonlarimiz yaxshi holatda. Hozir sizlarga xudo xolosa chekasini tanishtirib o'tamiz. Salon qismlarini ko'rsatib beramiz. Salon qismlari lelon qo'yilgan, afishkalar qilingan. Mashinani hamma joyi soz. Faqat olib minish kerak ekan xolos aka. Motor yo'q yemaydi. Motor yaxshi. Korobkalar yaxshi, zadni bo'lsa yaxshi. Motor ramalarda chatnagan, yorilgan joyi yo'q. Butun. Rama butun. Qarachi buni olib minish kerak ekan, pulini 8 ming dollar deyapsiz. Kami bor. Kelishtirib beramiz. Kelishtiramiz. Variantga bir oy muddatigacha beramiz. Barterga kelishaveramiz. Barterga ham kelishaveramiz. Qanaqa mashina? Yengil mashinalarga barterga bor, biror oyga variantga ham beraveramiz. Ana imkoniyat do'stlar. Telefon raqamimizni qoldirib ketamiz, ha? 93lik kodi bilan 427 27 27 47 47. Akaga telefon qilib aloqaga chiqib bemalol sotib olishingiz mumkin. Variant, barter hammasidan bor ekan akada. Biz davom etamiz. Do'stlar, biz davom etamiz. GAZ 53lardan 1980 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Motor hadovoylarda ishi yo'q aka. Motor hadovoylari yaxshi. Ramalar qanaqa? Yorilgan, bloklar butun. Hamma joyi butun ekan. Balonlarimiz yaxshi holatda do'stlar. Metan gaz balonimiz 2ta 4ta 5ta metan gaz balonimiz bor ekan. Arqa balonlarimiz yaxshi holatda. Mashinani arqa tomondan ko'rinish holatlari. Mashinani hamma joylari toz ekan. Balonlari yaxshi holatda. Metan gaz balonini baribdan damlaymiz. Salon qismlarini ham ko'rsatib o'tamiz hozir. Aka bu motorlari yaxshi ekan, yog' yemaydi. Yo'q yemaydi. Yo'q yemaydi. Bu kirishkasi yo'qolib qolibdimi? Ha, shayda, mana. Shaydami? Ha, bo'ldi. Radiatorlar butun mahir? Ha, hamma. Mashina avtomat tizimlar qo'yib qo'yilgan. Hamma joyi. Ishlab turgan mashina ekanda aka bu. Ishlab turgan. Mashina ishlab turgan mashina. Kamchiliklari nima, rasxodlari bor aka? Kamchiligi yo'q. Faqat oladi, haydaydi. Faqat 6000 minish kerak xolos. Variant barter qilamizmi buni yoki faqat naqdga sotamiz? Nech pulga sotamiz? 60 ming.
60 milyon son kami bor. Endi ozmas bor. 50 million atrofida kelishamiz-a? Yo'q. Balantroq. Balantroq do'stlar. Mana kimga kerak bo'lsa telefon qilib aloqaga chiqib, generalni berib yuboramizmi bunga? Davrni berib yuboramizmi generalni? Bo'laveradi, afarmi ham bo'laveradi-o. Telefon raqamimizni qoldirib ketamiz-o. 90 90lik kodi bilan 551 2049 akaga telefon qilib aloqaga chiqib bemalol sotib olishingiz mumkin. Faqat naqdga ekan. Rahmat, bozoringizda hech narsa yaxshi sotib oling. 93 yil. Do'stlar, mana navbatdagi gaz 53 lardan boshladik. 1993-yilda ishlab chiqarilgan. Gaz 53 avtomobillar dokumentlari toza, zavodskiy samosval ekan. Zavodskiy samosval do'stlar. 6 ta metan gaz balonimiz 50 talik-o. Oldi balonlarimiz 55 talik. Metan balonlarimiz yaxshi holatda. 2 ta 4 ta tagida bor ekan. Orqa balonlari ham yaxshi holatda. Orqa tomondan mashinani ko'rinish holatlari do'stlar. Mashinani kamchiliklar yo'q deyshapti. Hozir qarab o'tamiz. Salon qismlari bilan tanishtiramiz. Lelon qo'lingan, bunaqa polik tashlab qo'yilgan, chexollari, obshivkalari bor, avto sistemalar qo'yib qo'yilgan ekan. Mana ko'rinyaptingmi, umid etaman. Mashinani faqat minish kerak ekan-da, aka. Hamma joyi soz mashinani, xudo xolosa. Afarmli ham bo'laveradi, generalli ham bo'laveradi, hammasi bo'laveradi. Nech pul deyapmiz endi buni pulini? 8000 dollar kami bor. Variantga yoki barterga faqat barterga bo'laveradi. Faqat naqdga sotadi. Faqat naqdga sotamiz deyapti do'stlar. Pulini qancha dedik? 8000. 8000 7.5 atrofida 7000 atrofida kelishamiz-a? Kelishamiz. Mana do'stlar, faqat naqdga ekan. Telefon raqamimizni qoldirib ketamiz-a? 90 93 lik kodi bilan 492 492 1110. 1110 akaga telefon qilib, aloqaga chiqib, bemalol kelishib, bemalol sotib olishlaringiz mumkin do'stlar. Rahmat, bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. Do'stlar, biz mana navbatdagi mashinadan boshladik, pul topib, katta pul topilardan Zil avtomobilidan Zil 130 1990-yilda ishlab chiqarilgan ekan, balonlarimiz 50% ekan do'stlar, oldi balonlarimiz, orqa balonlarimiz ham shunaqa solid bo'lgan ekan. Gaz balonlarimiz 2 ta, 4 ta, 3 ta, 7 ta metan gaz balonimiz bor ekan. Mashinani orqa tomondan ko'rinish holatlari, mashina soz holatda ekan do'stlar. Havoga tormizlar do'stlar. Hamma joyi soz mashina ekan. Hozir sizlarga salon qismlarini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Lelon qilingan, chexol qilingan, obshivkalar qilingan mashinani hamma joyi soz ekan. Xudo xolasa mashinani kamchilik yo'q deyapti. Mana mashinani ko'rinish holatlari. Aka, buni pulini nech pul deyapmiz? 11 ming. 11 ming dollar kami bor. Barter variant kelishamiz. Faqat naqdga. Faqat naqdga. 10 ming atrofida kelishamiz. Qani gaplashamiz? Telefon raqamimizni qoldirib ketamiz. 90 93 lik kodi bilan 555 9455. Akaga telefon qilib aloqa chiqishingiz mumkin, faqat naqdga ekan. Motor xadoylarda ish yo'q aka. Motor rasxodi bor, 65 ga. Motor rasxodi bor. Boshqa yer qamas yo'q. Boshqa joylari yaxshi. Rahmat aka, bozoringizni bersin, yaxshi sotib oling. Do'stlar, navbatdagi Zil avtomobili, Zil 130 aka bor. 70 necha dedik? 77. 1977-yilda ishlab chiqarilgan Zil 130 do'stlar. Metan gaz balonlarimiz 2 ta, 4 ta, 6 ta metan gaz balonlar qo'yilgan ekan. Yo, bu tagida ham bor shekilli gaz balon aka, bag'ida ham. 7 ta metan balonimiz bor ekan, balonlarimiz 50% ekan. Oldi balonimiz yangi balon ekan. Mashinani ko'rinish holatlari, ishlab turgan mashina aka bor. Ishlab turgan mashina ekan. Temir metallari bor, oldi balonlarimiz yaxshi holatda ekan. Salon qismlarini tanishtirib o'tsak, lelon qilingan, chexoli bor, obshivkalari bor. Mashina soz holatda ekan aka. Ishlab turgan mashina. Motorlarda rasxodi bormi? Yo'q. Ramalar qanaqa? Butunmi? Bloklar hammasi butunmi? Yorug'lar yo'q. Yo'q. Hamma joyi soz mashina ekan do'stlar. Pulini nech pul deyapmiz? 15 ming kami. 15 ming dollar kami bor. Barter variant qilamizmi? Yo'q, variant qilmaymiz. Barter qilmaymiz. Faqat naqd bo'lsa 12 ming, 13 ming atrofida kelishamiz-a?
13 milyon teparağda gelişemiz dostlar. Telefon rakamımızı kaldırıp gitmemiz. 94. 94'lik kodu bulan. 170. 40.01. Akeke telefon kılıp, alakaya çıkıp, kimye kızı olsa satı alışırız mümkün. Fakat nakit gereken dostlar. Generalliğe mi uğradı? Uğradı. Ötküzüşçe mi uğradı o? Dokümette mi olma yok? Ana dostlar, telefon kılıp, alakaya çıkıp, kimye kızı olsa, bir mara satı alışırız mümkün. Dostlar, navbatdagi zil avtomobilini 1991 yılda ishlab chiqarilgan zil avtomobili dostlar, samosval haligi kvadratdan ekan, oldi balonlarimiz yaxshi holatda, mashinani temir metallarimiz bor, 6 ta temir metallarimiz bor ekan, orqa balonlarimiz ham yangi holatda turibdi, mashinani orqa tomondan ko'rinish holatlari, damlari havoga ekan, hamma joylari soz deyishyapti. Kamchiliklari yo'q ishyapti hozir aniqlab surat bilamiz do'stlar. Salon qismlari leylon qilingan, chexol qilingan, apshukalar qilingan. Mashinani majoysiz holatda to'g'raymiz. Aka bu ramalar qanaqa? Ramalar butunmi? Butun. Motorlarda qanaqa? Yo'q. Yo'q yemaydi. Yo'q, yangi. Rasxodi yo'q. Yo'q. Nech pul deyapsiz buni? 11.000. 11 ming dollar kami bor. Barter variantga kelishamizmi? Abdulaziz. Barter variantga kelishamizmi? Devoga barter. Devoga barter bor. Telefon raqamimizni qoldirib ketamiz, ha? 99lik kodi bilan 363 9631. Akaga telefon qilib, aloqaga chiqib, bemalol kelishib sotib olishlaringiz mumkin, do'stlar. Do'stlar, navbatdagi zil avtomobili 1983 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Zavod Skvoy samosval deyishyapti. Mashinani oldi balonlari yaxshi holatda. Orqa balonlarimiz yangi yangi ekan. 2 ta, 4 ta, 5 ta metanimiz bor ekan. 5 ta metan gaz balonimiz. Mashinani bu tomondan ko'rinish holatlari. Mashinani ramasi 2 ta. Hozir surat ramasi. Salonlarını kursatıp atalımız. Lilonun kılıngan, çekol kılıngan, apşifkeler kılıngan. Moşinlarını hemen cahit sol moşinayı. Şimdi hazır kurup. Eker aslında ötü olaylı gı. Eker bana kemçililer kanda ramalar bütün mü, yorgular yok mu? Blokları var mı? Hemen cahit. Hemen cahit bütün. Ural motor. Sili motor. Fakat minik gerek olur. Pulunu neç bulu yapmaz? 12.5. 12.5 bin dolar kemi var. Barter variantga kelishamiz mı? Chepcha ajdanaq berishimiz mumkin. Chepcha 3-4 oyga beraveramiz, ha? Uzoq muddat emas, endi chepcha. 7000 puli bor odamga beraveramiz, 2 oy 3 oyga? Telefonlashib kelishaveramiz. Ana do'stlar, telefon raqamimizni qoldirib ketamiz, ha? 99lik kodi bilan 044 23 88. Akaga telefon qilib, aloqaga chiqib, bemalol sotib olishlaringiz mumkin. Narxini kelishib bemalol sotib olishlaringiz mumkin, variantlari bor ekan. Do'stlar, navbatdagi zil 131 avtomobili 1984 yılda ishlab chiqarilgan ekan. Bu vayennida aka bu. Balonlarimiz yaxshi holatda, metan gaz balonimiz bor ekan 6 ta. Old balonlarimiz ham yaxshi holatda. Aka bu 6 ta balon, yangi balon. Aka buni gruzopodyomlar qancha, nechta tonna bo'ladi? 12 tonna, 13 tonna. 12 tonna, 13 tonnani ag'dar oladi bemalol. Javob. Tormozlar qanday? Havomi bu ham? Havoda. Havo. Vazga mashina soz holatda ishlab turgan mashina aka. Ha. Bolalar bolalar turgan. Ishlab turgan mashina. Ag'dan mashinani salon qismlari leylonlari bor, hamma joyi bor. Apshifkalar qilingan. Audio sistemalar qo'yilgan, kolonkalar qo'yilgan. Mashinani faqat minish kerak ekanda, ha? Aybi yo'q. Ramalar butun, motorlar yaxshi. Pulini necha pul deyapsiz? 12 ming dollar. Necha kelishda beramiz? 10 ming atrofida kelishamiz, ha? Balantroq. Barter variantlarni qilamizmi? Yo'q, bizga pulni kerak. Faqat naqdga. Faqat naqdga telefon qilib, telefon raqamini qoldirib ketamiz, aka. 90 91lik kodi bilan 348 47.03 akaga telefon qilib bemalol kelishib sotib olishlaringiz mumkin do'stlar. Rahmat, bozoringizni bersin.
Yaxshi olib qoling. Mashinani ko'rish holati do'stlar. Mana shunaqasiga xudo xolasa egalar ruxsat berganlarini syomka qilishga harakat qilamiz do'stlar. Biz bu videorolikimizni yakunlaymiz. Keyingi videoroliklarda davom etamiz biz do'stlar.